Hamma hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan ingliz tilida sifatlar oldidan ishlatiladigan ba'zi fe'llar haqida gaplashamiz. Subscribe tugmasini bosishni unutmadingiz deb umid qilaman. Demak, bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Azizlar, quyidagi fe'llardan so'ng albatta sifatlarni ishlating yoki sifatlardan oldin aynan mana shu fe'llar ishlatiladi degan qoidani ham aytsak bo'ladi. Ya'ni ular bizda be, get, feel, smell, taste, sound, seem va look. Tarjimalariga kelsak, be bo'lmoq, get olmoq, feel his qilmoq, smell hid bilmoq, taste ta'mini ko'rmoq, sound tuyulmoq, ya'ni ovozga nisbatan ishlatiladi, kimnidir ovozi qandaydir tuyuldi degan ma'noda. Seem to'g'ridan to'g'ri tarjimasi tuyulmoq. Look esa ko'rinishga nisbatan, ya'ni masalan deylik, kimnidir ko'rinishi xafa ko'rinsa, biz unga xafa ko'rinyapti degan, xafaday tuyuldi degan ma'noda look fe'lini, ya'ni tuyulmoq, ko'rinmoq ma'nosida ishlatamiz. Ana endi esa keling, misollar orqali gaplar tuzgan holda ushbu fe'llarni sifatlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Birinchisi to be fe'li. Be careful, ehtiyot bo'l. Ikkinchisi esa get, olmoq fe'li. Masalan, bu yerda misolda I am getting hungry ma'nosida get fe'li olmoq ma'nosida emas, balki men och qolib ketyapman, ya'ni shu narsani his qilyapman degan ma'noda ishlatilmoqda. Umuman olganda bilamiz, get fe'li juda ham universal fe'l, ya'ni tarjimalari juda ham ko'p. Keyingi fe'limiz esa feel, his qilmoq. Misol uchun, do you feel hungry? Buni tarjimasi, sen o'zingni och qolgandek his qilyapsanmi? Yoki o'zbekchaga to'g'irlab, och qoldingmi? Deb tarjima qilsa ham bo'laveradi. Keyingisi esa smell, ya'ni hid bilmoq yoki biror narsaning hidi chiqishi. Masalan, the dinner smells good. Tushlik juda yaxshi hid taratyapti. Ya'ni ruschada o, как вкусно пахнет deymiz-ku, xuddi shu ibora. Keyingi fe'limiz esa taste, ta'mini ko'rmoq. Bu fe'l ikki xil ma'noda ishlatiladi. Ya'ni masalan, o'zimiz ta'mini ko'rganimizda biror nimani ta'mini ko'rmoq taste, yoki biror narsaning ta'mi haqida gapirsak. Masalan, the tea tastes a bit strong, ya'ni choy biroz achchiqroq bo'lib ketibdi degan ma'noda ham taste'ni ishlatish mumkin. Keyingi fe'limiz esa ovozga, tovushga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni sound, eshitilmoq, ya'ni ovozini tuyulishi. Aziz sounds angry, ya'ni uni ovozidan, ovozini tonidan u jahli chiqqandek tuyulyapti degan ma'noda ishlatiladi. Keyingi fe'limiz esa seem, tuyulmoq. Bu fe'l to'g'ridan to'g'ri tuyulmoq ma'nosida keladi. Misol uchun, biror bir do'stingiz boshqa bir do'sti bilan sizni tanishtirsa, sizga u do'sti yoqsa, siz aytishingiz mumkin: "Your friend seems nice." Do'sting yaxshiga o'xshayapti, ya'ni yaxshi insonga o'xshayapti. Keyingisi esa qaramoq, ya'ni look. Misol tariqasida mana bu gapni olishimiz mumkin. You look gorgeous. Masalan deylik, kimgadir qarab, you look gorgeous desangiz, siz juda ham ajoyib ko'rinyapsiz, ya'ni ko'rinishingizga gap yo'q degan ma'nodagi gapni aytgan bo'lasiz. Ya'ni kompliment qilgan bo'lasiz.